Sizni ham bog'ingizni mana shunday begona o'tlar bosdimi? Videoni oxirigacha ko'ring. Kamol Vet Agro klinikalaridan tavsiya qilinadigan eng yaxshi o'tlarni yo'q qiluvchi dori preparatini aytib o'taman. Assalomu alaykum, Kamol Vet Agro klinikasini kuzatuvchilari, Kamol Vet Farm obunachilari, dehqon akalar, chorvador akalar. Hozir biz mana bunday bog' maydoniga kelganmiz. Ko'ryapmizki, daraxtlarni oralari, daraxtlarni taglarini mana shunday begona o'tlar bosib, aynan daraxtlarni o'sishiga qiyinchilik tug'diryapti va daraxtlarga tushadigan hasharotlarni ko'pini mana shu o'tlar orqali ta'minlab beryapti. Xo'p, bu o'tlarni chopiq qilishdan charchagan bo'lsangiz, bu o'tlarni yo'qotishdan charchagan bo'lsangiz, klinikalarimizga kelib, aynan shu o'tlarni yo'q qiluvchi glifosat sostavga ega bo'lgan Avisat dorisini olib qo'llab ko'ring. Bunday o'tlardan aynan 5 kun, 6 kun, 7 kun davomida batamom bartaraf bo'ling.